Ko'ramiz bizda qiz qidirib kelgan sovchilar. Egachi! Voy, ega! Tur, tur, endar bari. Tur. Kimdir bormi? Tur. Voy. Qaravarsanglar. Qaravar. Itiga qaramagan qizga qaraydim, olmaymiz ketdi. Bo'lmaydi, ekin. Qizim nima qilyapsa? Bas, ketdi, berga tegmaydi. Ko'ramiz azizlar qishloqda yigit va qizning uchrashuvi. Jon. Sen bilan anchadan beri ko'rishib. Voh, jonim. Qo'llaringda qara shirinligim, jon. Biz sen bilan voh, qizim. Ey, Mavchi. Ha. Tapplaringni yopmaysan qolganini. Xo'p, xo'p, hozir.